Mana og'aynilar, ishlash kerak, gaziga bosish kerak. Necha yil bo'ldi kovrakda ishlayotganingizga? 4 yil bo'ldi, 4 yil. Yo'q, Qozog'istonda 4 yil bo'lgandir. Вообще necha yil bo'ldi? Вообще bir 20 demasa ham 15lar. 15 yil bo'lgan mana. Qanday bo'lyapti? 15 yildan beri kovrak to'xtadimi? Yo'q, to'xtagan yo'q. To'xtamaydi ham. Danakni sotdingizmi? Sotdim dana. Aha, ro'zg'orni boqyapsiz. Ro'zg'or boqyapmiz, to'y tomoshani qilyapmiz, kelib ketyapmiz mana. Noliganimiz yo'q, Xudoga shukur. Ishlash kerak. Ishlash kerak mana danagi, tergan danagi. Mana kesgan kovragi mana. Nechinchi kesim? 3. Uchinchi kesim mana. Voy voy voy. 3. Kovrakning hamma sir sinoatini o'rgatasizmi? O'rgatamiz endi, yoshlarga bermasak bo'lmaydi. Asqalmaymiz endi hunarni. Ana. Ana barakasini bersin ishingizning, Xudo xolasa.